Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Shohona so'rilarimiz mana tayyor bo'ldi. Razmerimiz 2,5 ga 3 razmerda. Oyoqlari, oldi oyoqlari o'zgacha qilib ishlanilgan. Ko'rib o'tishingiz mumkin. Kimga zarur bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Narxi $1400 baholayapmiz. Chepcha kami bor. O'zbekiston bo'ylab dastavkasini chiqaraveramiz. Kimga zarur bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Bundan cheklanmagan miqdorda, qolganlari ham mana bityapti. Yarim tayyor holatda. Va bu onamga sovg'a deb akaxon zakasi berib ketuvdi. Mana emblemalar qo'yib berdik. Kimga zarur bo'lsa mana shu joyga o'zingiz logotipingizni qo'yib berishimiz mumkin. Aloqaga chiqaverasizlar. Kuzatishda davom etasizlar.